ki mamlakatimizda milliy pul birligining qonuniy to'lov vositasi sifatidagi ahamiyatini mustahkamlashga qaratilgan yagona pul kredit siyosati amalga oshirib kelinmoqda. Chet el valyutasi bilan bog'liq barcha moliyaviy operatsiyalar, ya'ni chet el valyutalarini milliy valyutaga yoki aksincha milliy valyutani chet el valyutasiga almashtirish bank tomonidan ochilgan maxsus shoxobchalarda amalga oshirilmoqda. Lekin ba'zi bir fuqarolarning mo'may daromad orttirish maqsadida chet el valyutasini noqonuniy ravishda olishga yoki o'tkazishga harakat qilayotgan holatlari uchrab turibdi. Jumladan, Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Yangi yo'l tuman bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda fuqarolar Jamoliddin Hasanov, Sadirjon Azizov hamda Baxtiyor Mahmudovlar o'zaro jinoiy til biriktirib, har bir AQSh dollarini 8230 so'mdan hisoblab, jami 18300 AQSh dollarini 150 million 609 ming so'mga sotayotgan vaqtlarida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Sheriklarim bilan birga 18300 AQSh dollari 150 million 609 ming so'mga sotayotgan vaqtda departament xodimlari tomonidan sheriklarim bilan birga qo'lga tushdi. Bu ishimizdan afsusdamiz-a, bu ish boshqa takrorlanmaydi. Shu ish qilmasak bo'lar ekan, to'g'ri yo'l bilan ishlasak bo'lar ekan. Kech tushunib yetdi, qattiq pushaymonmiz, afsus qilamiz. Valyuta bilan bog'liq jinoyatlar eng avvalo mamlakat iqtisodiyotiga jiddiy xavf soladi. Milliy valyutaning barqarorligiga ta'sir qilib, inflyatsiya jarayonini keskinlashuviga sharoit yaratadi. Bunday qonun buzilish holatlarini oldini olish borasida Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Chirchiq shahar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda fuqarolar Shahzod Akbarov va Safar Qurbonovlar Turkiston chegara posti oldida joylashgan avtoturargoh ichida 81750 Rossiya rublini va 18445 qozoq tengesini qonunga xilof ravishda sotayotgan vaqtlarida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. AQSh dollarlarini noqonuniy ravishda sotayotgan paytimda departament xodimlari tomonidan ushlandim. Qilgan ishimdan afsusdaman. Boshqa qaytarilmaydi. Bank muassasalaridan tashqarida valyuta mablag'larini noqonuniy ayirboshlash bilan shug'ullangan huquqbuzarlarga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.